Surxondaryo viloyatida ikkita avtomashina o'rtasida yo'l transport hodisasi sodir etildi. Ma'lumotlarga ko'ra, rul boshqarganlar haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan. Afsuski, ushbu ayanchli voqea qurbonlarsiz yakun topmadi. Avtomashina salonida bo'lgan 3 nafar sinfdosh yigitlar voqea joyida vafot etgan. Muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva ayni mana shu manzildan turib xabar qiladi. Ko'chaga chiqqan har bir harakat ishtirokchisi hushyorlikni oshirmas ekan, turli avtohalokatlar yuzaga kelishi ham hech gap emas. Keldi chiqori. Bu akalino. Surxondaryo viloyati Sariso tumanida ham 17 sentyabr kuni tongi soat 3:15larda ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi axborot xizmatining xabariga ko'ra, 20 yoshli yigit boshqaruvidagi Nexia 2 avtomashinasi 19 yoshli yigit boshqaruvidagi VAZ 107 mashinasi bilan o'zaro to'qnashgan. Ularning har ikkalasida ham haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan. Nafas olyapti. Nexia 2004 yilda tug'ilgan, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan yigit Nexia 2 ni M41 avtomobil yo'lining Sariso tumani Shabnam mahalli fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi qismida boshqarib kelib, qarama-qarshi bo'lakdan kelayotgan haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan 19 yoshli haydovchi boshqaruvidagi VAZ 2107 bilan to'qnashgan. Hodisa joyidan olingan dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, VAZ 2107 salonida bo'lgan 3 nafar yo'lovchi haydovchining sinfdoshlari vafot etgan. Har ikkala mashinada bo'lgan boshqa yo'lovchilar esa turli tan jarohati olib, tuman tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Sariso tumani Ichki ishlar bo'limi tergov guruhi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Surxondaryodan tayyorlandi.